Assalomu alaykum barcha kutuzuvimiz sizlarga yangi epizodimizga xush kelibsizlar. Bugungi epizodda men sizlar bilan Niderlandiya to'g'risida sizlar bilmagan faktlarni bo'lishib o'taman. Qani boshladik. Birinchi fakt. Ko'pchilik bilishi mumkin, lekin bilmaydiganlar uchun takrorlab o'taman. Niderlandiyaliklar dunyodagi eng bo'yi uzun xalq hisoblanadi. Ularning o'rtacha bo'yi erkaklar 1.83, ayollar 1.71 sm bu o'rtachasi. Ikkinchi fakt. Niderlandiya davlati dunyodagi 80% gullarni eksport qiladigan davlat. Qachonki Niderlandiyaga tashrif buyursangiz, shu uchun hamma yoqda gul ko'rasiz. Bahor, qish, yoz, kuz farqi yo'q. Har doim jivoy gullar bo'ladi. Uchinchi fakt. Amsterdam shahri dunyoga juda ham mashhur. Ya'ni Amsterdamni ko'p mashhur taraflari bor. Ushalardan bittasi Amsterdamda 1200 ga yaqin ko'priklar bor. Va 1200 bitta shahar ichida 1200 ta ko'prik bu. 4-chi fakt va Niderlandiya yana bir mashhur bo'lgan tarafi bu windmills, ya'ni shamol tegirmonlari bilan mashhur. Hozirgi kunda Niderlandiyada 1000 ga yaqin shamol tegirmonlari mavjud. Uni hamma joyda ko'rishingiz mumkin. Ayniqsa, men eng ko'p ko'rgan shahrim bu Zandam. Zandamda juda ham ko'p. Keyingi fakt, 10-chi asrlarda sabzining rangi oq va pushti sifat bo'lgan. Tarixda William Oranje degan Gollandiyaning qiroli o'tgan, o'sha qirol Ispaniyadan mustaqilligini tortib olgandan keyin sovg'a tariqasida unga o'sha sabzini hozirgi rangini sovg'a qilishgan, hozirgi rangi bilan. Keyinchalik bu narsa ularni aniq nima deydi, nasl qoldirib o'sha sabzidan hamma yoqda hozir oranjvi svetdagi hozir bizlar biladigan sabzi bor. Buni o'zi tarixi o'sha haqiqatan gollandlarni fermerlarga borib taqaladi. Hozirgacha Gollandiyani rangi, nima deydi, milliy rangi bu o'sha orange, oranjvi yo sabzining rangi. Hurmat qilsang shunaqa hurmat qilgin, endi qirolingni sabzining rangini o'zgartirib yuborgan gap. Hozircha shu, e'tiboringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalimga obuna bo'linglar, savollaringizni bizga kommentariyada yozib qoldiringlar. Agar kimda-kim qanaqadir video ko'rmoqchi bo'lsa, mendan kommentariyada yozib qoldiringlar. Xudo xolosa o'sha yozgan kommentariyalardagi ideya zo'r bo'lsa, o'sha asosda xudo xolosa video olishga harakat qilaman. Totsins, yongiz.